Rossiyada ofitsiant bo'lib ishlaydigan samarqandlik yigit Novostroykadan kvartira sotib oldi. Kachka bilan faqat piyoz artardim va shu gapi uchun ham men shu Azizbekni juda ham yaxshi ko'rib qoldim. Men aytdim, "Uka jonim, dedim, men 5 ketdim. 5 baho sizga. Siz butun O'zbekistonli shu yoshdagi o'rnak bo'lasiz. Malades, men qoyil qoldim," dedim. Moskvaga ko'p borib yurganimda samarqandlik bir yigit bilan tanishib qoldim. Shu ovqat yeb o'tirgan paytimda u bola starshiy ofitsiant edi. "Men ukajonim, siz nima ish qilasizsan?" "Men starshiy ofitsiantman," dedi. Qarasam yaxshi kiyinib olgan, o'ziga qaragan bir yigit. Keyin u bilan o'sha xizmat ko'rsatib berdi. Men ovqat yeb bo'lganimdan keyin chiqib ketsam, u bola yaxshi bir mashinaga o'tiribdi. Adashmasam, Hyundai Tucson mashinasiga o'tirib ketyapti. Keyin men chaqirdim. "Ukam, bu yoqqa kelingchi," dedim. "Siz ofitsiant bo'lsangiz, qanaqa bo'yoq mashina oldingiz?" desam, "Akajon, men Novostroykadan kvartira sotib oldim. 125 ming dollarga," deb aytdi. Men hayron qoldim. "Ey, to'xtang-chi," dedim. "Qani qaytaylik orqaga," dedim. "Bir sizni suhbatingizni olay, ukam," dedim. Qaytarib olib kirdim. "Bir piyola choy ichamiz birga, endi siz ishchi sifatida emas, men bilan ham suhbat bo'lasiz," deb qaytib olib kirdim. Men shu bolaning suhbatini oldim. "Ukam," dedim, "siz qanaqa bo'yituvga erishdingiz desam, aka, men bu yerga kelganimda meni gruzchik qilib olgan, o'sha kelgan mahsulotlarni olib kirib berardim va kachka bilan faqat piyoz artardim. Keyin menga personalga ovqat qilish ishini, vazifasini topshirishdi va menga oylik bera boshlashdi. Men oylik olib, personalga ovqat qilib berdim. Shundan keyin bir kun ofitsiantlar yetishmay qolgan kuni banketlar bor edi. Yaxshi ofitsiantlar banketga chiqdi-da, a menga meni ofitsiantlikka, rannerlikka chiqarishdi. Men keyin render bo'lib ishladim. 3 kun render bo'lib ishlaganimda chaqqonligimni ko'rib, o'sha restoranning menejeri, "Bugundan boshlab ukam sen ofitsiant bo'lib ishlaysan," deb menga zo'r oylik tayinlab, meni ofitsiantlar qatoriga qo'shishdi. Menga o'sha menejer ofitsiantlik sirlarini o'rgatdi. Men muomalam zo'rligi uchun va ofitsiantlikni zo'r o'rganib olganligim uchun men shu yerda faoliyatimni boshladim va 6 oy ichida oyligim 2000 dollarga chiqdi. 1 yildan keyin bir oyda topadigan pulim 3-3,5 ming dollarga chiqib ketdi. Sababi u restoran yaxshi restoran edi va men juda zo'r xizmat ko'rsatardim. O'sha kelayotgan mehmonlarimiz meni yaxshi ko'rishardi. Qachon mehmonlarimiz kelsa, "Azizu Pazaviy" deb har doim meni chaqirtirib olishardi. Va ular zo'r chivi berib ketardi. Men uyalmasdim, nimaga uyalishim kerak? Men halol mehnat qilib pul topganman. Va shu gapi uchun ham men shu Azizbekni juda ham yaxshi ko'rib qoldim. Men aytdim, "Ukajonim," dedim, "men 5 ketdim. 5 baho sizga. Siz butun O'zbekistonli shu yoshdagi o'rnak bo'lasiz. Malades, men qoyil qoldim," dedim. Shu bola universitetda o'qir ekan, universitetda o'qishini tashab turib ofitsiantlik qilib, zo'r pul topib, keyin yana o'qishini qaytadan tiklab, davom ettirib tugatibdi. Hozirgi kunda bilsam, shu bola pandemiyadan keyin menejer lavozimida ishlayotgan ekan, o'sha zo'r restoranni yangi ochilgan filialida. Bizani o'zbeklarimizni, o'zimizni o'zbegim qiyin ishladi, kam pul topadigan ishda ishlamasdan, uyalmasdan ofitsiant bo'lib ishlasin. Zo'r pul topsin, ko'p pul topsin. Rossiyada ishlasa ham, Turkiyada ishlasa ham, Janubiy Koreyada ishlasa ham ofitsiant bo'lib ishlasin. Ko'p pul topsin, shu Azizbekka o'xshab Novostroykalardan uy olsin, Hyundai Tucson mashinalarni olib, mazza qilib minib yursin. Video sizlarga yoqqan bo'lsa, o'rtoqlaringizga ulashishingizni so'rab qolaman. Izohlarda savollaringizni kutib qolaman.